Ana, yine bırak geldik. Hazır, hazır. Hazır, hazır. Hazır, hazır. Hazır. Assalomu alaykum. Aleyküm assalom. Yaxshimisiz, yaxshi o'tiribsizmi? Assalomu alaykum amaki, yaxshimisiz? Bulochinning uyimi? Bulochin! Bulochin! Shumi? O'g'lingiz bo'ladimi? Taqdirlar. Assalomu alaykum anka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Anka, bechmaysizmi? Bo'ladi. Ha. Sen xo'shmaysizmi? Bechmaysizmi? Ha, mayli, mayli, o'tiring. Xo'p. Yo, bismillah. Bu deyman, bankda ishlaysizmi uka? Ha, bankda ishlayman. Ha, yaxshi. Yana qo'shimcha bizneslarim bor. Ha, shunaqa deng. Ha, o'zi ko'rinishingizdan ham ishbilarmon, o'qimishli tadbirkorga o'xshaysiz. Rahmat aka, rahmat. Ha, o'zingiz yosh bo'lsangiz ham ikkita uchta ishni boshini tutgan ekansiz-da, qoyil. Bilasiz aka, endi hozir zamon shunaqa, bitta ishga qarab bo'lmaydi. Ikkita uchta ish qilish kerak. Orzu havas degan bir tuyg'ular bor. Farzandlar, bola chaqa. Ha, yaxshi. Ularga sharoit yaratish kerak. To'g'ri, to'g'ri. Albatta, albatta. Hozirgi paytda o'qimasa bo'lmaydi. Ishni ko'zini bilgan yaxshida, uka. Mana biz o'qimadik, ertalabdan kechgacha ko'chadamiz. Rizqimiz ko'chada ekan. Amallab yuribmiz. Endi aka, hozir zamonni ko'rib turibsiz o'zingiz. Eski zamonlar o'tib ketdi. Hozir insonlar ozroq uddaburon bo'lish kerak. Uddaburonlar pul topyapti, yaxshi yashayapti, farzandlariga bir nima qoldiryapti. Hozir ikkita ish qilmasa bo'lmaydi aka. Yaxshida. Bu ismingiz nima ukajon? Ismim Lochin. Lochin, ha, yashang, Lochinbek. Meniki esa Mo'min. O'qib yaxshi ish qilgan ekansiz. Mana ancha muncha martabalarga erishasiz. Biz esa umrimiz davomida shu borimizni yig'ib oldik. Qora qozonimizni qaynatib turibmiz-da. Mo'min aka. Labbay. Manzilga yetib keldik, chetroq to'xtang. Keldikmi? Yetib keldik. Xo'sh. Baraka topa. Hozir xizmat haqingizni beraman. Mo'min aka. Mana bu sizni xizmat haqingiz. 5000 bo'ladi uka. Aka, oq ko'ngil insonligingiz ko'rinib turibdi. Men ham oq ko'ngil insonlarga mehrim cheksiz, oling. Ko'p pul ololmayman. Shu 5000 kelishganimizni bering. Siz oling, xo'p deng. Martga martman men ham oling aka, roziman, chin yuragimdan. Faqat rozi bo'ling. Ha, roziman aka. Mayli, rahmat. Endi Mo'min aka, odamda bir orzu havas bor-da. Mana sizni hozir topayotgan pulingiz oilangizga zo'r yetishini sezib turibman. Yo, yo, yetib turibdi. Aka, Xudoyim o'zi sizni menga yetkazdi. Shuning uchun hozir sizga tashrif qog'ozimni beraman. Siz menga qo'ng'iroq qilasiz, men astoydil sizga yordam beraman. Xo'p, xo'p. Rahmat, Lochinbek. Qo'ng'iroq qiling albatta. Omadingizni bersin. Salomat bo'ling, aka. Sog' bo'ling. Xo'p, xo'p. Xo'p, Lochinbek. Mayli. Endi hali beri uyni tomini yopishni so'rama, xo'pmi? Pulni qayerdan olaman? Voy, qachon qarasa pulni qayerdan olaman? A boshqa biror bir ishi boshini ushang siz ham mundo. Juda beg'amsiz a. Bunaqada yotaveradi tomlar ham yopilmasdan. Yangi uyi tomini yopish kerakmi? Necha yil bo'lib ketdi? Ham ishlab turibman. As siz ishlab biz laylak haydayotganimiz yo'q-ku. Ar ro'zg'orni boqishni o'zi bo'ladimi onasi? Ro'zg'orni birga boqyapmiz bolalarni. Hali zamon mana bolalaringiz ham katta bo'lib qoladi. Birini turmushga berish kerak, birini uylantirish kerak. A qattan olamiz bu ahvolda. Men bilmadim nima qilishga hayronman. Mayli, mayli, hammasi bo'ladi. Voy, biram beramiz, mayli. Mana bola chaqali bo'ldik.
sekin uy-joy oldik, mashina oldik. Ha narigi uyimizni, yangi uyimizni tomini yopish ham qochib ketmas. Sekin-sekin qilamiz, xudo xolasa. Voy, biram beg'am sizga. Sekin-sekin qilamiz. A qachon? Qachon? A bolalar katta bo'lib ketdi-ku. Yetib turaman, to'yini qilish kerak, birini turmushga berish kerak, birini uylantirish kerak. Hammasi vaqt soati bilan bo'ladi. Voy, vaqt soati qachon keladi? O'tirishga ham bermaysanlar ha. A nima dedim? To'riga tiqqaningga yoqmaydi, ya? Bir narsa desam, gaplashmam bo'lmaydi sanlar bilan. Hali u muammo, hali bu muammoni boshlaysanlar. Nimadir qilish kerak-ku. Mingir, mingir, mingir. Aka, sizga aytdim-u, menga bemalol murojaat qilavering deb. Ha? Ehtiyot bo'ling. Shu yoshingizda ish so'rab nima qilasiz? Men sizga osongina pul topish yo'lini o'rgataman. Uka, hozirgi zamonda ishlamay pul topsa bo'lar ekanmi? Aka, faqat aqlni ishlatish kerak xolos. Bo'ldi. Endi Lochinbek, meni sizga o'xshab aqliy mehnatga o'quvim yo'qda. Aka, men sizga yordam beraman bu sohada. Tushunarlimi? Faqat sizdan bir iltimosim bor. Siz ham meni qo'llab olsangiz bo'ldi. Ha, oddiy haydovchi bo'lsam, sizni qanday qo'llashim mumkin? Hozir bir ukaxonlarim dasturxon yozib sizni kutib o'tiribdi-da. Ularga ozroq bir foydam tekkandi, bir ziyofat bermoqchi. Men bilan kirasiz, shu yerda mehmon bo'lasiz. Xo'p, menmi? Ha, siz. Ha, yo'q. Avvalambor, taklifingiz uchun rahmat. Lekin menga uzr. Endi birinchidan men do'stlaringizni tanimayman. Ikkinchidan mana shu oddiy kiyimdamiz. Sizni o'zimga aka deb bildim. Boshqa gapga o'rin yo'q. Xo'pmi, hozir men bilan kirasiz, o'tirasiz. Ukaxonlarimni oldida mazza qilib o'tirsangiz bo'ldi. Ularni foydasi tegadi aka. Ular ishbilarmon yigitlar. Men bilan yursangiz, bunaqa davralarni ko'pini ko'rasiz, xudo xolasa. Xo'p, bo'ldi-da endi. Endi uka akasiga bir erkalik qildi-da. Mayli, mayli, xo'p, xo'p. Ana, siz nima desangiz shu. Mana, hozir endi kirmasdan xizmatingiz bo'lsa, etsangiz uchib kelardim. Yo'q. Siz o'zingiz kirib chiqqaningiz ma'qul edi, Lochinbek. Aka, o'zingiz ham bir dam oling. Har kuni ish mana tirichilik deb o'ngroq qolasiz. Mana, mana, mana. Shu yerdami? Ha, mana shu restoran. O'ngroqqa kiring. Xo'p bo'ladi. Aha. O'ngga kiring. Hozir men bilan birga tushasiz. To'xtang, to'xtang. Bo'ldi, ehtiyot bo'ling, to'xtang. Mashinadan kirasiz. Ha, bo'ldi. Bo'ldi, Lochinbek. Bankka borish kerakmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ha, xo'p. Xo'p, rahmat, rahmat. Yo'q, bo'ldi, hozir boraman. Yaxshi, yaxshi. Ha, bo'ldi. Hali gapiruvdim senga Lochin haqida. O'sha bola keling deyapti. Bu uyga ja pul ko'payib ketayotgan ekan, qaq qo'yishni bilmasdan hali siz ziyofatga, hali yana bir joylarga taklif qilib yuribdi. O'zi juda ham bir haligi salobatli, chaqqon, hamma bilan til topisha oladigan bir bola ekanda. Hali bu rahbarlar, hali bu rahbarlar bilan tanishtiradi. Aka xonim deb bir mag'rurlanib meni ular bilan tanishtirib yotibdi. Men xijolat bo'lib endi biz ha, xo'p, xo'p deb ular bilan tanishib bormagan joyi qolmayapti. Katta-katta tashkilotlarga boradimi, qurilishlarga boradimi? Bilasanmi? Nimani sizga taklif qilyapti? Bu bolaga qattiq bog'lanib qolyapsiz. Yo'q, aytyaptiki, u katta hozir qurilish boshlagan. Xo'sh. Hattoki o'sha cho'llarda ketma-ket katta bir uylar quryapti. Aka deyapti. Sizga ham albatta mana shu bitta uylardan olib beraman. Xavotir olmang. Siz menga yoqib qoldingiz, akam bo'lib qoldingiz deb rosa yopishib olyapti menga. Yo'q. Ha, o'sha yerni puliga bitta uy olib beraman deydi. Aytdim, yaxshi ukam, ish qilib
Bo'ldi, gapingga to'g'ri kelsa bo'ldi. Bo'lishi mumkin emas. Hozirgi zamonda bitta yer puliga butun boshli uy olish mumkinmi? Juda sodda sizda. Hamma narsaga ishonib ketaverasiz, a? Endi yaxshi bolaga o'xshayapti-da xotin. Bilmadim, bilmadim. Vaqt ko'rsa odamlar bilan ko'rishib, gaplashayotganini ko'rib men ham hayron qolyapman. Birikda qurilishlarga ham bordi degan. Yo'q, yaxshi uylar qurilyapti. Menga qara. Xudo xolasa, men bu hali yangi uy olamiz. Men unga ko'proq yaqin yuraversam, hali bu toming hali yomg'ir yoqquncha bu toming ham bitib qoladi, xudo xolasa. Voy, adajoni sal pastroqga tushib, osmonlarga uchib ketmang. Unaqa yoniga yursam, tom yopiladi. Sal pastroq tushing. Ishonaman, bilasan. Xudo xolasa. Yetinglik ko'ramiz. Yaxshi niyat qilish kerak. Bo'pti, kutib qolmasin, men boray. Mayli, yaxshi bo'ldi. Yaxshi o'tiringlar. Bo'pti, mayli. Qo'ng'iroq qilaman hali. Hozir, hozir. Assalomu alaykum. Keling, keling. Ismi Mo'min aka. Ukam, yaxshimisiz? Kayfiyatingiz yaxshimi? Salomatmisiz? Kelaverdim endi. Onasi? Labbay. Hozir. Voy, mehmon kelibdi-da. Keling, yaxshimisiz? Hali men senga aytgan haligi Lochinbek ukamiz bor-u, shular bo'ladilar. Yaxshi o'tiribsizlar. Rahmat. O'zingiz yaxshi keldingizmi? Rahmat, Allohga shukr. Voy, baraka toping. Juda ham savob talab inson ekansiz. Endi bu nimalarni ko'tarib yuribsiz? Yo, endi qurib kelmaydi dedik-ku. Imonaxon, oling buni. Siz ham olingchi bo'ling. Baraka toping. Ey Imonaxon, baxtli qizlardan bo'lsin. Rahmat. Baraka toping. Yaxshi inson ekansiz. Juda ham savob talab inson ekanlar. Umringiz uzoq bo'lsin, ilohim. Sog' bo'lib yuring. Ey jon, rahmat. Endi birovga foydamiz tegsa xursand bo'lamiz-da. Mo'min aka, bu yerga kelayotganligimni onamga aytdim. Ko'pdan ko'p salom aytdi sizlarga. Voy, salomat bo'lsinlar. A nimaga onangizlarni olib kelmadingiz? Mazza qilib mehmondorchilik qilardik. Keyingi safar. Bugun bizni mehmon bo'lasiz deb chaqirib oldim. Shu bahona chaqirmasak kelmaysizlar. Mo'min akamning eng qadrdon ukalarimi. Yaxshi bo'pti. Qani o'zingiz yo'l boshlang. Yo'l boshlang. Yuring. Yo'q, mehmon sizdan bo'lsin. Juda katta sovg'a ekan, oyi. Ha, juda ham katta qimmatbaho bu soat, qara. Kastim shimlarini ko'rdingmi? Juda qimmat turadi kastim shimlar. Adang to'g'ri aytgan ekanlar. Haqiqatdan boy, savob talab inson o'xshaydi. Yana bilmadim, vaqt ko'rsatadi, yuraqa qizim. Tasdiq qon yasaymiz. Ha, ukam yaxshi keldingmi? Yaxshi yuribsanmi? Charchamayapsizlarmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Nima bo'ldi? Shunaqa paytda kelishingga tinchlikmi? Opa, siz bilmadingizmi? Nimani bilishim kerak? Xabaringiz yo'qmi, opa? Tushuntirib gapir, Nodir ukam hech narsaga tushunmaydi. Pochcham o'rtaga tushib 10 million pul olgan mendan. 2 haftada foizi bilan qaytaraman deb olgan, hali ham daragi yo'q. Nima? Anu Lochin degan uka xoniga olgan bo'lsa kerak. Birga qanaqadir ish qilamiz deyotgan edi. Lekin sendan pul olganda meni xabarim yo'q ekan. Opa, men odamni yuz ko'zidan bilaman. Qanaqa odamligini. Pochcham o'rtaga tushmaganida men bir tin pul bermas edim. O'zim kafilman, o'zim olib beraman deb mendan pul so'ragan. U odam qanaqaligini bilganman, opa. Ko'zlari o'zi ayyor edi. Ha, lekin ko'rinishidan o'qimishli, juda ham chiroyli kiyingan inson edi. Menga qara. Meni bilishimcha sen meni o'ylayapsan-a? Endi opa, pul shunaqa narsa ekan. Xafa bo'lmayman-da. Men seni xafa emasman. Men bu narsalardan xabarim yo'q edi. Pochchayni o'zi bilan gaplashgan, xo'pmi? Pochchayni o'zi hal qiladi bu masalalarni. Hech ham xafa ham bo'lmayman, opam ekan deb o'ylamagin. Tushundingmi? Siz yoningizdan bir o'tdi dedim, opa. Rahmat. Rahmat ukam, rahmat. Mayli opa, bo'lmasam men ketdim. Ishlarim bor. Xo'p, uydagilarga salom degin. Xo'pmi? Xo'p, mayli opa. Qo'ying. Opa, qo'ying, o'zim ketaman. Mayli, sog' bo'ling. Mayli ukam, yaxshi bor. Tushunmadim. Uka xonaga oldimikin yoki? Alo, assalomu alaykum opa. Ha, rahmat, yaxshi. O'zingiz yaxshi yuribsizmi? Ha? Yo'q. Soppa sog'man. Nega sog'lig'imni so'rayapsiz? Nima? Shunaqa deng.
sizden pul olganmidilar? Meni kasaldi ba? Bilmadim. Mayli opa, asabiylashmang. Hammasini hal qilamiz. Kesinlar o'zlari bilan gaplashib ko'raman, xo'p? Mayli, rahmat, salomat bo'ling. Tushunmadim. Ukamga yo ukamdan lochin uchun pul olgan bo'lsa, rais opadan pulni nimaga olibdi-kin? Qaysi xotini kasal bo'libdi-ki, u uchun pul olibdi? Buni tegiga yetishim kerak. İmona? Hola bir oyu. Uydamısın? Assalamu alaikum. Yaxshi keldingizmi? Assalam. Ovqat yeysizmi, ovqat uzaymi? Hiç narsa yemeyman. Shoshmay tur. Shuni to'g'ri tushundimmi, o'qichi? Oyi dadam 15 million kredit topdilar. Bu shu haqidagi hujjat ekan. Qiladi dedi shuncha pulni. Bilmasam. Tog'ingdan pul olgan, ani rais opadan ham pul olgan. Nimaga, kimga ishlatgan bu pullarni? Qani kelsin, dadam bilan o'zim gaplashaman. Ovqatingni hech narsa yemayman ham, ichmayman ham. Aytdim-ku, o'zim hal qilaman, qo'yaver endi. Shuncha pulni birovga berib qanaqa qilib bemalol o'tirasiz-a? Qanaqa qilib 7 yot begonaga bitib tirmizakka bankda 15 million pul olib beradim-a odam deganama? Yana bu pul yetmaganda hali ukamdan olgan qarz bor. Rais opadan ham olgan qarzlaringiz bor. Ahmoq qilib ketdi o'sha tirmizak sizni. Bordim, ota-onasiga ham aytdim, ota-onasi ham izlayapti uni. Qaqa izlaydi, ota-onasi ham bilsa kerak hamma narsani. Anja ishonmasang, seni ham oboraman ota-onasini oldiga. Obaring, mana necha marta borib keldingiz, hech narsani hal qila olmadingiz. Endi o'zim boraman men. O'zimni oborasiz. Endi odamgarchilik qilib indamayapman mana. Qachongacha indamaysiz? Qachongacha? Voy, shuncha qarz yig'ilyapti, nima tushunmaysiz? O'kan ham borib ko'rdi, gaplashdi-ku, uyni ko'rdi. Yo'q, ota-onasi tushuntirdi. Endi birpas sabr qilib turibmiz-ku. Sabri ham oxiri bordir axir. O'zim ham jonimga tegdi. Endi bunaqaligini qayerdan bilaman, onasi? Birga yurdik, ikki oydan beri u yoqqa bordi, bu yoqqa bordi, bankka bordi. Boshliqlar bilan uchrashtirib, ular bilan tanishtirdi. Mana shartnomalar tuzyapman. Mana ozgina pul to'lasangiz, boshlang'ich uyog'i bir shahar chekkasidan sizga yaxshi uy beraman. Kenayimga aytmang, suyunchi bo'lib qolsin deb. Keyin harakatga tushdim, o'sha raisa pangdan oldim, Ziyodbek o'rtog'imdan qarz oldim, ukangdan oldim ozgina. Yetmaganiga borib mana bankdan 15 million olib turdim-da, nima qilay endi? Menga qarang adasi, shu bola bilan shuncha payt birga yurdingiz. Nohotki o'sha bolani qanaqaligini bilmagan bo'lsangiz, a? Endi bilmadim-da. Nega bilmaysiz? Mana yosh boladek aldab ketdingiz hozir u bola. Yosh boladek aldab ketdi. Telefoni ham o'chirilgan u bolangizni. Ota-onasi ham hech narsani bilmaydi. Endi nima qilamiz? Bir yo'lini toping. Indamay yoqqa borib yotasiz. Indamay bu yoqqa kelib yotasiz. Yonib ketdim-ku men. Odamga o'xshab muomala qildi, yurdi, ko'rdim hammasini. Nima qilay endi? Ha, demak, o'sha oxirgi bergan pulimdan keyin qorasini umuman ko'rmadim. Ha, o'chiradi-da. Yosh bola qilib aldab ketgan o'sha tirmizak. Qorang o'chkur. Qurilishga ham bordim, tanishmas ekan uni, bankka ham bordim. Unaqa odamni bilmaymiz deydi. Bo'ldi, tamam. Ertaga uyiga, meni o'zimga borasiz. O'zim gaplashaman. Ana, yana birov keldi. Hozir, odam bormi bu xonada? Hozir, hozir. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Assalomu alaykum amaki. Yaxshimisiz? Bulochinning uyimi? Bulochin! Bulochin! Yo'q, o'g'lingiz bo'ladimi?
Siz oğlunuz mu? Siz oğlunuz mu? Otası mı siz? Yaramaz. Rahmet sizlere. Şunda oğlu terbiye qilganingiz uchun katta rahmet. Shunaqa befarosat, firibgar, afirist bola qilib tarbiya qilganingizlar uchun rahmat. Voy kop-katta odamni aldab, pulga tushirib ketgan o'g'lingizlar. Chaqiring o'g'lingizni, pulimizni qaytarib bersin. Yo'q. Voy? Yo'q. Voy nega baqras qo'shni oldi? Qayerda bo'ladi bo'lmasa? Kim biladi bolani? Yo'q uyda. Voy, nimaga bilmasakansiz? Baqiraman kerak bo'lsa, agar sizga mashinchaga tushirib ketsa nima qilar ekansiz, mushtumday bolaya? Voy, tovba qildim, chaqiring, aldamay, lochin, chiqib yoqqa. Uyini boshimga ko'taraman, chiqib yoqqa. Ay qizim, qizim. Menga qara. Yo'q, uyda yo'q. O'zingni bos, o'zingni bos ket. Ey, menga qara, u bolangni o'zing yaxshi bilasan-ku. Ey, xudoy. Qanaqa tarbiya bergansizlar o'g'lingizga? 2-3 marta olib kelib uylaringizga tashadi, mana shu dang'ilama uchastka biziki deb meni aldagan ekan. Ey, menga qarang. 2 marta xizmatini qildim tekinga bolangizni. Siz otasi bo'lasizmi? Ha, otam yo'q deganida siz otam o'rnida ota bo'lasiz deb menga rosa gapirgan. O'g'illi tarbiyasi adasi aldab qo'shnining uyini ko'rsatgandir-da sizga. Shunchalik yuzi sizniki qilgan ishini qara. Endi dadasi siz pul berishdan oldin uyimiz surishtirmagan ekansiz-da. Qarang, uyimizda na deraza bor, na tomimiz bor. Hech narsamiz qolmadi uni qarzini to'laydigan. Voy, qarz olmagan na qo'shni qoldi, na qarindosh urug' qoldi, bilasizmi? Endi inson insonga ishonadi-da, men qayerdan bilaman bunaqa tuban ekanligingiz, o'g'lingiz yaramas ekanligini. Kelinim ham ikkita bolasini olib ketdi bo'ldi. 4 oy bo'ldi, bilasizmi? Voy, bunaqada hech kim chidamaydi, xola. Bir kami qamatishimiz qoldi endi. Voy, yo'q bolam, unaqa qilmang. Menga qarang xolajon, erimni avramang. Yo'q, Xudo bergan yolg'izgina o'g'lim, yolg'izim deb bizni erkalab yuribmiz. Shu ayibimizda. Ayibimizda. Bilasizmi, biz to'laymiz shu pullar. Xudo xolos to'laydi. Bo'ldi, menga qarang, siz ham darrov anqayib turmang-da, menga qarang xolajon. Amakijon, erimni o'g'lingizga o'xshab avramanglar. Qandoq bo'lmasin pulni top berasizlar. O'zingizlarning muammoingizni bizaniki bilan solishtirmanglar. Agar sizlar meni holimga, bularni holiga tushganda bilardinglar, shuncha pulga aldab ketdi-ya. Bizani ham eshigimizni taqillatib qo'ymayapti hech kim. Sizlar ham to'g'ri tushuninglar. Men hech narsani bilmayman. Siz o'g'lingizni bilmaysiz. Siz ona bo'lib turib siz bilmaysiz. Ota bo'lib bular bilmasalar, hech kim bilmaydi, pulni ham bilmaydi. Agar shundoq bo'ladigan bo'lsa, erim aytganday, sizlarni ham o'g'lingizlarni ham sotga beraman. Balki o'shanda olganinglarni tan olarsizlar. Ishoning, ishoning. Hattoki mana dadalari kasal, kasalxonaga ham obora olmadim. Pul yo'q to'lashga. Yaxshilik qilib shuncha pulni berdim ishonib o'g'lingizga ya. Ayibchim, ulardan qidirmang. Hamma ayib sizlarning o'zingizlarda. Shunaqa tarbiya bergansiz. Pulimizni top beringlar, hech narsani bilmayman men. To'laymiz. To'laymiz, Xudo xolasa, o'g'lim kelsa, albatta birinchi bo'lib sizlarga pulingizni beramiz. Beramiz. Keladi, qayerga ketgan o'g'lingiz? Voy, ikkim bilan keladi. Xolajon, biz nima qilaylik? Biz nima qilaylik? O'g'limni kontraktini to'lashimiz kerak. Oilada qancha sizlarga o'xshab eshigimizni bizni ham taqillatib kelishyapti, to'g'ri? Tushuninglar. Men bunaqa xotin emas edim. Men shunaqa bo'lib qoldim. Erim ahvoliga qarang. Majburman shunaqa qilib kelishga. Mayli, mayli, gapinglarga ishondik, amaki. Gapinglarga ishondik. Lekin 3-4 kundan keyin kelamiz. Agar pul tayyor bo'lmasa, Melisa bilan kelamiz. Sizlarni qamatamiz, o'g'lingizni qamatamiz. Ilojimiz yo'q. Yaxshilik bilan iloji boricha harakat qilamiz. Men qarang, yana bu yerdan ko'chib ketmassizlar, ha? Yo'q, yo'q, boradigan joyimiz ham yo'q. Uyimizni biladi o'g'lingiz. Mayli, adasi. Ishoninglik, ishondik. Rahmat bolam. Ishonishdan boshqa ilojimiz ham qolmadi. Ishonib o'tiribmiz. Rahmat jon bolam. Iltimos, xabar bering. Keyingi safar kelganimizcha tayyorlab qo'ysin-a. Pul bo'lishi bilan to'layman jon bolam. Ishondik. Jon bolam, to'layman. Ishoning bolam. Voy. Birga ishondik. Yaxshi bolam bo'ldi bu bola. Yer qildi-ku odam. Mahalladan ko'chib ketadigan bo'ldik. Ko'chib ketadigan bo'ldik endi. Voy, Xudoy. Voy, dadasi. Xudoyim. Voy, Xudoyim.
Alo. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Voy. Uzr opa, telefonimni ovozsiz qilib qo'ygandim. O'shanga eshitmay qopman. Voy opa. Unaqa demang. Non puli qilib yuribmiz. O'zingiz bilasiz, daromadimiz hozircha yaxshi emas. Non puliga ishlab turibmiz opa. Voy opa, jahlingiz chiqmasin. Unaqa demang, jon opa jon. Yana ozgina sabr qiling. O'zim ham unaqa ahvolga hech ham tushmaganman. Birinchi marta shu ahvolga tushishim. Qarzlaringizni o'zim to'layman, opajon. Ozgina sabr qiling, iltimos. Opa, opa, iltimos. Hazır. Kim? Men ochin. Voy, keling, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ichkariga kiring, qo'shnilar oldi, yuzim qomadi, qarz so'rab kelaverganlarda. Keling, ichkarida gaplashamiz. Xola, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsiz? Yaxshiligim ham qomadi, tinchligim ham qomadi, xola. Shundan o'limni kontrakti shunda tiqilib turibdi. Axir shuncha mehnat qilib, pulini to'lab shuncha yil o'qitdi. Ozgina qolganda endi o'qishini tashab ketadimi bola? Iltimos xolajon, shu kontrakt pulini qilib beringlar, hech bo'lmasa iltimos. Voy, o'rgilib ketasizda. Qaliyamchi bolamdan daray yo'q. Agar daraga chiqsa, kelsa albatta sizga pulingizni beramiz. Bilasizmi? Hattoki mana dadasining kasalligini bilasiz. Kasalxonaga ham oboramayapman. Shu pul yo'qligi. Xolajon, shu bolamni kontrakti tiqilib turibdi, o'qishdan haydab boradi. Xola, to'g'ri tushunsangiz-chi, nima qilishni bilmayapman. Sekroq, gapiring, xola. Voy, qo'ni qo'shni eshitmas, sekroq. Xola, mayli. Ishonishdan boshqa ilojim yo'q. Iltimos kutaman, xola. Voy, rahmat sizga. Rahmat. Xolajon, kutaman. Xo'p, kelishi bilan-chi, albatta siznikini qilib beraman, jonim. Xo'p, qizim. Xo'pmi? Dadasi. Ha, bo'ladi, o'rtacha. Ish qilib, haftaning oxirigacha. Dadasi. Serial boshlandi, ko'ramizmi? Ha, serial mana. Ha, yetgancha haligi. O'g'lingni kontraktiga pul topmadingmi? Tezroq muolajani boshlashimiz kerak. Yo'q. Qarindoshlarni hammasidan so'rab chiqdim. Bizda bunaqa katta pul yo'q deyishdi. Ukamdan so'ragani betim chidamadi. Men ham shu kredit kontraktlarni o'ylasam yuragim orqaga siqilaveradi. Orqaga tortaveradi. Mayli. Birga bo'lar, siqilma. Dadasi, balkim
Tilalarimni sotsam ekan. Belki doğru. Oyumdan istelik şu zincir bilen nikah uzgunu sotarsan. Yok gerekemez. Uzun bu maşmaşaya kırdın mı? Uzun karızge battın mı? Uzun hareket kılıp kutulaman. Sen aralaşma. Allah hala sanması yakışı buladı. Yakışı buladı. Hareket kılıp kuraman. Güdü bu mısı? Karz olar mı? Uşanda siz işliyorsunuz. Alo? Ha, aleyküm selam. Ha, dalolman deyin. Ha, bu oldu, tanıdım. Ha, yap... Ha, toptiz mi? Ha, bu oldu. Ha, hop, bu oldu. Düşündüm sizi. Ha, bu oldu, şu yerde konuşamız. Moşinan mini boraman. Hop, rahmet, hop. Yaxshi bo'ldi. Buni qanday tanlaysiz? Ta'miga qarab yoki nomiga? Pepsi. Kafeingizda taomlar jangida ishtirok eting. Ha, onasi keldinglarmi? Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, yaxshi. Qalay? Savdolar bo'lyaptimi? Yaxshi ishlab keldingiz. Yaxshimi? Ishlaringiz bo'yaptimi? Ha. Yaxshi ishlagan bo'lsangiz bo'pti-da. Bo'pib turibdi. Nima gaplar? Kayfiyatingiz boshqacha bugun? Ha, yo'q, yaxshi. Xursandchisiz? Endi ozgina sal yengillashdim degin. Xo'sh. O'g'lingni kontraktini to'ladim. Voy. Haligi rais opayni qarzdan qutuldim. Ukang bilan ham gaplashdim, ko'rishdim. Voy, baraka toping. Berdingiz bunga ham? Ha. Voy, juda ham yaxshi qilibsiz, baraka toping dadasi. Faqat shu bank to'lovini qila olmadim. Mayli, to'lab olamiz. Menga qarang. Ha. Yana nimanidir boshladingizmi, a? Hamma to'lovlarni qipsiz bankdan boshqa. Tinchlikmi? Nimani boshlayman? Tinchlik, xotin. A, mashinani sotdim xolos. Bo'ldi. Voy. Ha, endi. Endi mashinasiz qanday yurasiz? Ha, endi bu yog'ini shunaqa qilmasak bo'lmas edi. Mashina topilar, ijaraga ham olarmiz. Bitta biz mazku mashinasi yurgan. Ustachilik qilarman. O bu tirikchilik qilarmiz. Ko'chada qop ketmasman. Qora qozonimiz qaynab qolar. Eng avvalambor shu qarzlardan qutilganimiz yaxshi bo'pti. Ha, to'g'ri aytasiz. Hey, adasi. Bu lochin deganingiz-chi, faqat bizdan pul olmagan ekan. Bozordagi tillachi opa bor-ku, undan ham katta qalin trusli olib ketgan ekan, onamga sovg'a qilaman deb. Yana bir nechta sotuvchilardan ham mol olib kelib beraman deb pul olgan ekan. U bechoralar nima qildi? Biz-ku mashinani sotdik, mayli. Yarmini bo'lsa ham amalladik. Ular nima qilarkin? Yaramas baraka topmaydi. Adasi. Ha, mana. Ha. Hech bo'lmasa bugun yaxshi kayfiyatda keldingiz-a. Voy, yuraklarimga. Ha, xudoga shukr. Chiroyli yoqilib ketdi-ya. Bir mazza qilib seriallarni ko'ring endi, qo'ying. O'zi nima ko'ryapsan? Serial ko'raman-da, bilasiz-ku. Bugun mazza qilib ko'raman. Xayollarim bir joyda ko'raman. Sho'rimizni quritding bolam. Seni deb yemagan azobimiz qolmadi. 2 oydan beri qorayni ko'rsatmaysan, o'laymisan, tiraymisan. Qarzni so'rab kelganlar butun uyimizni tintib tashlashdi. Oxiri hech narsa topa olmagandan keyin romimizni ham, eshiklarimizni ham olib ketishdi. Voy, shuni yetta katta qiluvdim, ha? Shuni yetta katta qiluvdim. Qanaq qilib yashayotganimizni ham bilmaymiz. Yuraklarimni odo qilib yubording. Tushundingmi? Oy, shumidi sendan ko'rgan azoblarimiz. Rohatimiz yoshumidi. Nima, odamlar shu yergacha izlab kelishdimi? Ha? Kelishdi. Demak, men bu yerdan ko'chib ketishim kerak. O bola, qayerga borasan, ko'rinmay qochib qayerga borasan, ha? Oy, qarzing 90 millionni oshib ketdi. Bularni kim to'laydi? Kim to'laydi bularni? Ha? Buncha qarz qaytadan to'laymanmi? Ha? Yo. Ular agar meni bu yerda ko'rsa, sog' qo'yishmaydi. Ketishim kerak bo'ldi.
Ana. O bala. Ya seni dastinden köşede yürü almaya kaldık. Köşede yürü almaya kaldık. Seni yoksuken balıkın ota bolganından. Senge min mertte ettik ha. Bu yoluyla kayıt, bu yoluyla kayıt. Yok. Yanımıza girmedin. Bana akıbat. Hatun ballarımı halim kemedi mi? Hatun ballarımış. Ular butunlay ketishdi. Hattoki nevaralarimni sog'insam ham borishga uyalaman. Qudalarimga qanday qarayman? Unga qara, ular qachon qaytadi bilasanmi? Qachon sen hamma qarzlaringni to'la bo'lganingdan keyingina qaytishadi. Tushundingmi? Bolama. Ben de karzlarımı kaytara olmayayım. Uşlar kaytara bu mıydı şimdi? Ben yetişim gireyim. Bu oldu. Gel tamam. Ben yıkarım. Olaz. Ben de bu deklamız. Bu olayını alıp bir kere Asya'ya gidelim. O şeride işlep karzlarını töleyemiz. Başka ilacı yok. Olaz'ın başka ilacı yok. Ahırsız, maziz yok ki dedesi. Ne maklama? Sizge kıyım boladı. Ha? Boral milli, dedeyinin mazaları yok. Ne mege düşünmüysen? İyi kare, başka ilacıyam yok. Bağırıp karzdan kurtulmasayı bulmaydı, bulmaydı. Yok sizi yubarmayayım, ozu bağırsın. Kendi karz oyan bulsun, şun diye dolasın. Bu zimbar. Yakara, bunun işi anı buladı mı? Bu korunamak o şehirden bir iş gel kıladı. Bir antası şorunu kurtardı, ölüp getirdi o şahı. Yok dedesi, sizi bence yok. Ne bileyim, öyle yapsan. Ya ben bugün işi anıyım, o zimbar yaparım. Koyun yoruş. Neye umidle de kette kılığı diye dedesi. Ey, ne başı neydi sen? Ay. Onası? Onası? Vay! Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, quvonchli xabar. Lochinbek boru. Otasi bilan Rossiyada ishlab turibdi. Pul jo'natibdi bizga. Voy, Lochinbek demang. Ha, endi. Vay! Voy, yaxshi bo'pti-ya. Har holda o'sha otasi bilan birga ishlab, birga topganini bizga jo'natibdi. Birinchi bo'lib bizga jo'natibdi. Voy, mayli. Otasi baraka topsin. Otasi yaxshi ekan, o'g'li bo'lmaydi. Ha, endi bo'lmaydigan odam edi o'zi u bolasi. Yaramas firibgar, lekin rosa bolasini rosa tergab ishlatib mana topganimizni sizga jo'natdik. Hali hech kimga jo'natmadik, birinchi bo'lib sizga jo'natyapmiz. Boriga rozi bo'ling, qolganini yana keyin jo'natamiz deyapti. Har holda maylida. Mayli, mayli. Menga qarang, juda firibgarlar ko'payib ketgan. Juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Hali qo'shni mahalladagi Anvar aka bor-u, mushtari opa. Ha, ha, ha. Shularning uyida bir viloyatdan kelgan bir ayol vaqtinchalik ishga kelgan ekan. Voy, shunaqa aldab ketibdi. Chuchishdi bechoralar. Hozir juda ko'p bunaqalar, ehtiyot bo'lish kerak. Endi har holda insof qilib jo'natibdi-ku o'shanga. Shunga rahmat. Mayli, shunisiga shukr. Shunda odamlar usta odamlar cho'chishgandan keyin ko'rdingmi bizni sodda deysan, a bizdan puxta odamlar ham tushib yotibdi. Shuni aytaman. Buni bilib bo'lmayapti-da hozir. Mayli, yuring, yangilikni yuvamiz. Buni birinchi bo'lib tommi yopamiz. Menga qara, onasi shoshilma. Hali keyingi oylarda ham ozgina jo'natsin, sal pullarni yig'aylik. Keyin birato'la. Yo, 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 yo. Birinchi tommi yopamiz, bo'ldi. Mani eng nozik joyim tom. Yuring. Issiqna choydan. Tomingizni yopsak bo'ldimi? Bo'ladi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Nodir.
Ha, opa. Mama, anu maşinini onası mas mı? Ha, oşa. Vay, bir ahval bulup kaptı ya. Eşitmediniz mi? Nemanı yetişim kere. Erini taziyası bulgen günü törtte barzangi yit kelip, kara maşinaga salıp alıp geçişti. Oşandan beri latında daragi yok. Ha, vay. Ha, uzun ulpatlar durdu. Ayo, abi. Kara maşinaga kelip sop geçişti, abi. Razi abi, kıdruge berip topa almayaptı. Trip olsa kelerdi benimce. Bir yomonni qo'liga tushibdi-da ukam. Endi shu bittamta kattaroq odamda laqqillatib ketgan bo'lsa kerak-da. Endi katta odamlar bunaqa mashinalarni kechirmaydi. Ha, bitta farzand butun boshli oilani boshiga yetibdi-da. O'zini o'zi yedi. Lekin bu onani ahvoliga hech kim tushishini xohlamayman. Qilmish, qidirmish opa. To'g'ri aytasan. O'zini o'zi yedi. To'g'ri aytasan ukam. Qilmish, qidirmish deganlari shu bo'lsa kerak.